Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar. Mana bunaqa kapishon chaponlarda kaltaroqlarni so'raganlar bor edi. Shular kelgan, shularni обзор cha qilib beray dedim. Buni 2-3 xil rangidan kelgan, rangchalari ham juda chiroyli rangchalarda. Mana velvet chaponchalar, ichilari junlik и плюс замок lari bor. Замок lari bu kaltaroq. Bo'ynaki tizzagacha emas, kaltaroq variantcha, velvetchasi ajoyib. Juda pishiq tikilgan, lekin buni mana bunaqa ayiq polvonidan ham kelgan. Ayiq polvon rang deb qo'yganda biza buni nomini ayiq polvon rangchasidan kelgan. Ajoyib rangcha. Плюс buni серый. Серый kelgan. И коричневый. To'q коричневый ni ko'rsatdim. Qarosi ham bor. Qarosi ham bor. Mana bu серый chasi. Серый chasini kiyib ko'rsa. Bittami ikkita qorasi bor, yashili bor, yashil. Yashil rangchasi ham kelgan buni. Mana. Uzunroq emas, kaltaroq bo'lsin deganlarga marhamat. Rangchalari ajoyib rangchalardan kelgan. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomeri описание da, aloqaga chiqaveringlar, yetkazib beramiz. Tirs tirs qilib.